tavfiq bilan hidoyatning farqi nimada bismillah assalotu vassalam ala rasulloh ibat hidoyat umumiyroq hidoyat to'rt xil bo'ladi hidoyat to'rt xil bo'ladi birinchisi hidoyatul amma butun umumiy hidoyat bunda hayvonlar insonlar kofirlar mo'minlar hamma sherik masalan asalarni alloh taolo hidoyatlab qo'ydiku o'sha hidoyat deyiladi chumolilarga bo'lgan hidoyat hayvonlarni bolasini emizishi ko'payishi masalan qushlar qanday bolasini katta qiladi ana shu hidoyat bu hidoyatula yoki mo'minlarda bor hidoyat kofirlarda bor hidoyat odamni nafas olishga bo'lgan hidoyati ovqat yeyishga bo'lgan hidoyati tirikchilik yo'llariga bo'lgan hidoyat masalan alloh taolo hidoyat bergani uchun kosmosga chiqdi odamlar bu ham hidoyat bu olloh hidoyat qilmasa olloh ko'rsatmasa odam kosmosga chiqolmaydi bu havoga fazoga ucholmaydi bu narsalar hammasi alloh taoloni hidoyati buni otini nima deyilar ekan hidoyatul amma umumiy hidoyat deyiladi ikkinchisi hidoyatul bayon hidoyatul bayonda endi hayvonlar bundan chiqib ketadida bunda faqat insonlar qoladi va jinlar ham desak bo'ladi ya'ni bu bayon qilish hidoyati bunda mo'min bilan kofir sherik mo'min bilan kofir sherik alloh taolo mana fir'avnda hidoyat qildimi hidoyatladi samud qavmini hidoyatladimi hidoyatladi lekin ular ergashmadi ularga tavfiq berilmadi ana bu hidoyatul bayon ikkinchisi uchinchisi hidoyatul tavfiq mana bu hozir siz so'ragan tavfiq o'sha hidoyatni uchinchi martabasi bu faqat mo'minlarga beriladi tavfiq bu haqida ilohiy sunnat darslarimizda o'sha hidoyat uh, nimalarida kimga tavfiq beriladi va nima uchun uni sabablari uni to'liq aytganmiz o'shani bir eshitsangiz inshaalloh juda ko'p foyda olasiz shundan demak hozir siz so'ragan tavfiq hidoyatni to'rtta bosqichidan uchinchi martabasi bu va to'rtinchisi nima -e to'rtinchisi bilasizmi to'rtinchi hidoyati to'rtinchi martabasi bu eshituvchilarimiz balkim aytgandir bizdan oldin to hidoyat to'rtta bo'ladi birinchisi hidoyatul amma bunda hayvonlar ham tushundika buni hayvonlar ham mo'minu kofir hammaga beriladi ikkinchisi hidoyati bayon bunda mo'minga ham kofirga ham berilaveradi uchinchisi hidoyat tavfiq bu faqat mo'minlarga to'rtinchisi jannat ahlini o'z manzillariga bo'lgan hidoyat ya'ni jannatda maqsadgohda turgandan keyin hisob kitobdan keyin alloh taolo mo'minlarni boringlar joylaringga degan paytda o'zi hidoyatlar ekan o'shanda odam o'zini joyini topib borar ekan ya'ni hozir masalan sizga misol uchun aytaylik Uh, avstraliyada bitta qasr qurildi boring topoing o'zingiz desa qanday topib borasiz masalan qayerda qaysi ko'chada qaysi shaharida qanday boraman u avstraliyaga degan gap jannat u butun yer kurrasidan katta bitta odamga u yer kurrasidan katta narsa beriladi deyilgan qanday topib borasiz uni o'sha olloh hidoyat bersa topib borasiz o'zi o'zizni joriyalariz o'zizni huri inlariz o'zizni uh, zavjalariz qasrlarizni topib borish mana bu hidoyat bu olloh taolo hidoyat bergandan keyin rasululloh aytganlarki jannat ahli o'zini manzillarini topishda işte, shu dunyoda hozir o'zini uyini topib borishdan ko'ra osonroq topib boradi deganlar ya'ni shu uyni hozir topish işte, masalan muammo emasku hech biron marta qo'shninikiga borib e adashibman deb kirib ketib qolmaysizy boshqa ko'chaga kirib ketib uyim qayerda ekan deb odamlardan so'rab yurmaysiz masalan bu ya'ni bu dunyoda hamma uyini biladi lekin jannat ahli o'zini ahlini topib borishi bu to'rtinchi hidoyat bo'ladi xullas gap cho'zilib ketdi tovfiq o'sha hidoyatni to'rtta bosqichida uchinchi martabasidagi holat alloh